Eritmalar kimyo fanining eng asosiy qismi hisoblanadi. Shu sababli har yili DTM va sertifikat imtihonlarida eritmaga oid masalalar albatta bo'ladi. Eritma konsentratsiyasini ifodalashni yaxshilab o'rganib olishimiz kerak. Eritma konsentratsiyasi 5 xil usulda hisoblanadi. Birinchisi, foiz konsentratsiyasini topishimiz uchun biz eriganning massasini eritmaning massasiga bo'lgan holatda 100 ga ko'paytirib olamiz. Molyar konsentratsiyani topish uchun erigan moddaning moli eritma hajmiga bo'linadi. Normal konsentratsiyani topish uchun esa erigan moddaning massasi uning ekvivalenti va eritma hajmi ko'paytmasiga bo'linadi. Titr konsentratsiya hisoblash uchun erigan moddaning massasi eritma hajmiga bo'lish orqali topiladi va nihoyat kamdan kam qo'llaniladigan va eng kamyob konsentratsiyalardan bittasi molyal konsentratsiyani topish uchun erigan moddaning massasi erigan moddaning moli erituvchi massasiga bo'linadi va 1000 ga ko'paytirilgan holatda topiladi. Keyingi videolarimizda eritmaga oid qiyin masalalarning ishlanishini ko'rib chiqamiz. Shu sababli bizning sahifamizga obuna bo'ling.